Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022-yil 31-martdagi xotin-qizlar muammolarini o'rganish va hal etish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida 145-son qaroriga asosan 30 yoshdan oshgan 7,5 milliondan ortiq xotin-qizlar xatlovdan o'tkazilib, 1 million 680 nafari ayollar daftarining 4-chi bosqichiga kiritildi. Tegishli hamkor tashkilotlar bilan birgalikda 831133 nafariga tegishli tartibda quyidagi yordamlar ko'rsatildi. Birinchi toifa bo'yicha 424231 nafar ijtimoiy himoyaga muhtoj ishsiz xotin-qizlardan 376327 nafari yangi ish o'rinlari va jamoat ishlariga joylashtirildi. Ikkinchi toifa bo'yicha 49545 nafar tadbirkorlik qilish istagida bo'lgan ehtiyojmand xotin-qizlarning 40514 nafariga tadbirkorlik faoliyatlarini yo'lga qo'yishlari uchun imtiyozli kreditlar ajratildi. Uchinchi toifa bo'yicha 226727 nafar boquvchisi bo'lmagan ehtiyojmand xotin-qizlardan 171550 nafariga bir martalik moddiy yordam ko'rsatildi. Shundan 2451 nafarining uy-joyi ta'mirlab berildi. 4-chi toifa bo'yicha 207523 nafar ijtimoiy yordamga muhtoj 1- va 2- guruh nogironligi bo'lgan, shuningdek tezkor tibbiy muolajaga muhtoj bo'lgan ehtiyojmand xotin-qizlardan 159391 nafariga bir martalik moddiy yordam ko'rsatildi. 5-chi toifa bo'yicha 9005 nafar uy-joyga muhtoj ehtiyojmand xotin-qizlarning 7131 nafariga yordam ko'rsatilgan. Shundan 680 nafari tegishli uy-joy bilan ta'minlangan, 6451 nafariga ijara kompensatsiyasi to'lab berilgan. 6-chi toifa bo'yicha 86649 nafar qaramog'ida nogironligi bo'lgan farzandi mavjud ehtiyojmand ayollardan 76220 nafariga moddiy yordamlar ko'rsatilgan. Shundan 3970 nafariga tomorqadan unumli foydalanish uchun amaliy hamda moddiy yordam berilgan. Oila va xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash davlat maqsadli jamg'armasi mablag'lari hisobidan 2023-yilning o'tgan davrida 5413 nafar nogironligi bo'lgan xotin-qizlar va bolalarga 6,5 milliard so'mlik reabilitatsiya vositalari olib berilgan. Shuningdek 2227 nafar og'ir turmush sharoitida bo'lgan tibbiy yordamga muhtoj xotin-qizlar hamda bolalarga jarrohlik amaliyotlari va davolanish xarajatlari uchun jami 35,5 milliard so'mlik mablag' yo'naltirilgan. Vazirlar Mahkamasining davlat oliy ta'lim muassasalari magistratura bosqichida ta'lim olayotgan xotin-qizlarning to'lov kontrakt mablag'larini to'lab berish chora-tadbirlari to'g'risida 447 sonli qaroriga muvofiq 2022-23 o'quv yilining 2-yarmi uchun 14110 nafar magistraturada tahsil olayotgan xotin-qizlarning to'lov shartnomasiga 85 milliard so'm mablag' davlat budjeti mablag'lari hisobidan to'lab berildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining oliy, o'rta maxsus va professional ta'lim tashkilotlarida xotin-qizlarning ta'lim olishlarini qo'llab-quvvatlashga doir chora-tadbirlar to'g'risida 323-son qaroriga muvofiq 2023-yilning o'tgan davrida 36000 nafardan ziyod talaba xotin-qizlar uchun 335,5 milliard so'm miqdorda 7 yilga foizsiz imtiyozli ta'lim kreditlari ajratildi. E'tiboringiz uchun rahmat.